Assalomu alaykum Sardor Uskanal hurmatli tomoshabinlari va chorva qo'y ishqovozlari. Bugun yana qo'y haqida sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani endi saroydamiz. Saroyda Qashqadaryoni qo'ylari bular? Tojikistondakimi? Tojikistondaki mana quloqida baldoqlari bor. Tojikistonning qo'ylaridan kelibdi. Tojikistonda qo'ylari bilan Qashqadaryo bir-biriga endi xisori zot bo'lgandan keyin bir xil bo'ladi, to'g'rimi? Shuning uchun ana shulardan kelibdi mana Tojikistondakidan. Ahmadjon akamizning xonadonlaridamiz. Hozir bu joydagi qo'ylarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz 100% deyapti. Endi ularga javob berilmaydi. Bitta ham bo'lib qolishi mumkin, to'g'rimi endi? Misol uchun soni nechta dedingiz? 44 ta. Soni 44 ta ekan. Mana shuni hozir optim narxida va donaga qanaqangi, yoshlari qanaqa, ular haqida ma'lumotlarni beramiz. Videoni boshlashdan avval like gumbulatib qo'yasizlar. Va undan keyin qo'ylar sizlarga yoqqan bo'lsa, qo'y olmoqchi bo'lganlarga mana ushbu videoni bitta podelitsa qilib jo'natib qo'yasizlar. Kanalimizning mehmonlari podelitsa bo'lishni unutmanglar. Mana shunaqangi chiroyli qo'ylardan, chiroyli narsalardan imkon qadar xudo xolasa ishonchli joylardan sizlarga chiqarib ko'rsatib borishda davom etamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Soni 44 ta, tishi qanaqa ekan bularda? 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. 8 tishga yurganlari ham bormi? Yo'q. 8 tishga yurganlari yo'q. Hammasi mana mana shunaqangi yosh. 4 tish, 6 tish. Mana Tojikistonning qo'ylaridan. Qiziqqanlarga birinchi oldi qachon boqishlar edingiz tug'ishdi? 20-dekabr. Xudo xolasa bugun sanamiz 14-noyabr bo'lsa, bir oy qolibdi-da. Bir oydan keyin xudo xolasa qo'zilash boshlanadi. Qo'chqor qo'yilgan sana aniqda, shuning uchun 20-dekabr deyapsiz, to'g'rimi? Tushunarli. Demak, qo'chqor qo'yilgan sana aniq bo'lganligini hisobiga bular mana ko'ngilni to'q qilib bemalol aytishyapti. 20-dekabrdan уже tug'ishni boshlaydi. 2023-yilga xudo xolasa 10 ta qo'yingiz bo'lsa 20 ta bo'ladi, yoki egizak tug'ib qolsa endi uya sizni baxtingiz. Hop, qo'ylar sifati zo'r. Mana videoda to'lig'icha haqiqiy ko'rib turibsiz. Qo'y haqiqatdan chiroyli. Haqiqatdan zo'r. Bu haligi qolganiga til ojiz deyiladi. Mana shu sifatli qo'ylardan Ahmadjon aka, keng endi optimiga qancha gaplashamiz bulardi-yu. Hop, donaga qanchadan gaplashamiz? Optimiga 3,5 milliondan kami bor. 3,5 milliondan kami bor optimiga. Donaga Ahmadjon aka terib-terib go'zallarini olaman deganda hamma o'ziga jizillaganida. Kelishtirib beramiz. Qancha razinsa qiladi aka? Ko'p 100 ming avval razinsa qiladi-da. 100 ming avvalida razinsa qiladi. Demak, optimiga 3,5 million so'm optim narxida bu aytyapsiz, to'g'rimi? Optim narxida 3,5 million so'mdan donaga bo'ladigan bo'lsa, unda 100 ming, 200 ming so'm u yoqqa bu yoqqa bo'lishi mumkin, kelishamiz deyaptilar. Qo'ylarda sifati zo'r. Mana taklif bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Xudo xolasa, undaqa simjullarni teraman deydigan bo'lsangiz, endi narxi shunga yarasha o'zi sekin o'zgarishi mumkin bo'ladi. Tog' toshlarda yurganini bildirib qo'yapti. Oqlarga chiqib ketyapti. Chuqaqa tomga ham chiqib ketmasa bo'ldi hozir aqbaq qilib. Xo'p, tushunarli. Dastavkalari bor aka? Dastavkalari bor. Kelishtirib mana haliga qilib beriladi. Endi oladigan songa qarab turibdi, to'g'rimi? Oladigan songa qarab turib dastavkalarni kelishtirib, ko'proq olsangiz, bulardan ozroq olsangiz, endi uyog'ini kelishiladi. Videoni ko'rib, nomerda o'sha telefon qilsalaring, uyog'ini kelgandan keyin ustidami kelishilib gaplashilaveradi. Qo'y haqiqatdan chiroyli, haqiqatdan zo'r. Ortiqcha bir aligisi yo'q. Bir nuqsoni, bir anaqasi yo'q qo'ylarda. Haqiqatdan sifatli, chiroyli, mana shu bo'ladigan mana chiroyli qo'ylar. Tim bo'li mana 4 tish, 6 tish. Bular mana bola berganda xudo xolasa bolani ham shu yaltillaganidan beradi inshaalloh. Chunki o'zlarining sifati ham shunaqa bo'lganligini hisobiga mana shu qo'ylardan mana endi Qirg'izistondikini, Tojikistondikini, Qashqadaryonikini chiqaryapmiz. Aytib o'tamizku, kimdir kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosi.
Bu misol uchun ularni lola deb bilsangiz bu atirgul, yoki buni atir ularni atirgul deb bilsangiz bu lola. Qisqasi sizga yoqqani. O'zi mashina olib turganda ham mashina jiz dedi o'zi. Unda kuladi. Meni o deb. Qo'ylarimda ko'rganda jiz dedi. Havas qilsa arziydigan qo'ylar haqiqiy niyat qilganlar bo'lsa inshaalloh mana shunaqangi chiroyli qo'ylardan olib boqishlik hammamizga bir nasib qilsin. Chunki qo'y baraka. Qo'yda xudo xolasa barakani zo'r. Uyingizdagi to'rtta pochoqni ham yeb, misol uchun uyingizda bo'lib chiroyli bunali bo'lib turishi mumkin. Ozgina shu mehr, donli kepaklar ana shunaqangi qilib boqib tursangiz bo'ldigina. Endi tuqqandan keyin ozgina endi ozishi mumkin boshqa yempim qaraysiz. Xudo xolasa kelaverasizlar mana saroyga. Saroyga mana shunaqangi Tojikistondan qo'ylar kelgan. Endi ko'p gap eshakka yo'q. Uyog'ini endi videoda o'zlaring ko'rdilaring. Qo'ydi qanaqaligini kommentariyada izohlang kutib qolamiz. Qani o'tkizing bu yoqqa bir qator qilib. Jonivorlar, jonivorlar. Jonivorlar. Hammasi birdek go'zallar. Standart. Ana shunaqa. Kelinglar, ko'ringlar, tanlanglar, olinglar. Albatta, bundanmi, undanmi farqi yo'q. Imkoniyatga qarab turib, mana sekin-sekin uyingizni misol uchun men o'zimda shaxsiy fikrim bu, ya'niki 10 ta mana o'zimizni jaydari qo'ydan boqqandan ko'ra, mana undan 4 ta mundan boqsangiz, menimcha ertagigimda ona bola bo'lgandan keyin ham bozorga olib chiqqaningizda chiroyli pulga sotasiz, mabodo pul zaril bo'lib qolsa ham. I o'zidan o'zi ham misol uchun sirasi 3-4 oylik bo'lganda bolasini ajratib, yana qo'chqorni qo'shib, o'ziga chiroyli yem berib tursangiz, yana mana shu etini saqlab, ertalab kechqurun aylantirib tursangiz, dog'orasi chiroyli bo'lib qoladi-da. Baribir, misol uchun o'zimizda jaydari mol chiqdi bozorga, semental mol chiqdi. Albatta, klient ikkalasi ham ona bola bo'ladigan bo'lsa, klient sementalga yopishadi. Sababi semental zot. Bunda ham xuddi mana shunaqangi xisori zot, endi narxi balandroq. Uyog'ini endi kelishinlarida. Ana shunaqa bo'ldi. Ekrandagi nomer, Ahmadjon akamiz nomerlari aloqaga chiqib o'rasizlar.